yani qiziq ishi to'g'rimikan yo'q shubhalayman degan savol tug'ilib qoladi. Men uni bilmadim, Maturidiyga qiziqyaptimi degan gapni, lekin dunyoviy davlatlarning barchasi qonunchilikdan foydalanadi. Qonunchilik jamiyatni kuchli bo'lishlik omillaridan biri. Bir jamiyat bo'lsa-ki, faraz qiling, qonunlarga amal qilinsa va qonunlar o'ta insonparvar qonunlar bo'lsa, o'sha jamiyat qanaqa jamiyat bo'lishidan qat'iy nazar kuchayaveradi. Ya'ni bu bir jamiyatning kuchayishligidagi asos iymon emas. Bir jamiyatning kuchayishligidagi asos adolat, qonuniy jamiyat bo'lishligi. O'sha jamiyat buni tushunib yetgan. Yevropa buni allaqachon tushunib yetgani uchun qonuniy jamiyat qurishlikda ilg'orlab ketdi ular. Endi haqli ravishda savol tug'iladi. Qonunni qayerdan oldi ular? Nimaga bugungi kunda ular kuchli? Desa ulamolar o'zlari e'tirof qiladi. Qonunni islom qonunchiligidan oldi. Hammasi. Hammasi Fransiyaning o'sha qonunchiligi, Fransiyaning qonunchiligi Imom Malikning Muvattolarini sharhidan olingan. Sharhdan olingan, Imom Malikning Muvattolarini sharhidan, Dardirni sharhidan olingan. Muxtasarul Halildan olingan. Buni o'zlari e'tirof qiladi. O'zlari mustashriqlar o'rganib, qonunchilikda ajoyib narsalar bor ekan. Kelinglar olaylik, shuni jamiyatga tatbiq qilaylik degan. Tatbiq qilgan bugungi kuchga yetib keldi bular. Masalan, shton ne zaprishaysa to razrishaysa degan qoida bor, to'g'rimi? Bizda o'zbek tilida nima? Man qilinmagan narsalar ruxsat etilgandir. Butun dunyoning qonunchiligidagi oltin qoida bu. Buni qidirib izlab ko'ring, huquqshunoslar hammasi biladi buni. Oltin qoida. Bu shariatda bu. Man qilinmagan narsa ruxsat etilgan. Shariatda harom narsalar al aslu fil ashyai al ibahatu. Qoida bu. İslam qoidasi bu. İmam Shofiylar usullaridan kelib chiqqan, İmam Abu Hanifaning usullaridan kelib chiqqan. Mazhabning usullari bular. Mana shu qonunchilikdan foydalanyapti. Germaniya muvofiqlik, mutanosiblik usulini hidoyadan olgan. O'zimizni Marg'inoniyning hidoyasidan. Marg'inoniyda hidoyada mutanosiblik, muvofiqlik prinsiplari bor. Masalan deylik, soddaroq qilib aytay, biz nimalarda kelishishimiz mumkin? Mana shu jamiyatda o'tirgan hammamiz nimalarda gapimiz bir joydan chiqishi mumkin? Allohning yakkaligida, Rasulning haqligida, kitobning haqligida, Ka'ba muazzamani qibla ekanligida, qurbonligimizni halolligida kelishishimiz mumkin. Bu masalalar bizni muvofiqlashtiradigan unsurlarimiz. Bunda kelishaveramiz. Bunda birlashib davom etaveramiz. Endi nimalardadir ixtilof qilishimiz mumkin? İxtiloflarda bir-birimizga nima qilamiz? Uzr aytamiz. Sizni bir shaxsiy fikringiz bo'lishligini hurmat qilaman, qo'shilishga majbur emasman. Meni shaxsiy fikr bo'lishligimni sizdan hurmat qiling, qo'shilmasangiz ham. So'z erkinligi degan dunyodagi eng oltin qoidalar, Yevropada ishlayotgan qoidalar shundan olingan. Islomning asoslari bu. Muvofiqlashtiruv ya'ni kelinglar, kelishadigan narsada kelishaylik, kelishmaydigan narsada uzr so'raylik, jamiyatni manfaati oldinda tursin. Qani shunga kelsak biz hozir? Bizda eng katta oshib o'tishimiz kerak bo'lgan tog'lardan bittasi o'zimizni qoidalarimiz, biz amal qilmaymiz. Bizda yakka shaxslarning manfaati jamiyatnikidan ustun bo'lib ketyapti. Bitta odammi deb hamma narsa o'shanga qaratilyapti. Misol uchun bitta odam o'zini shaxsiy mansabidan foydalanib, jamiyat uchun foydali ishlarga mutlaqo to'siq qo'yibdi. Men bir misolni aytdim, meditsina sohasida. O'shaligi peresatka pochka deydi, pochkani ko'chirish. Ko'chirgandan keyin pochka o'sha odamni jasadiga, ya'ni adaptatsiya bo'lishligi, o'rganishligi, moslashib ketishligi uchun dori ichib yurish kerak ekan. Dori. U Hindistondan kelar ekan. Qimmat baho dori uni ichmasa bo'lmaydi. Shuni bir bolaga tenderda olib keling deb yuklashgan, olib kelgan, olib kelgandan keyin bir muddat uni kutib turing qilishgan, u kutib turgan, shartnomasidagi muddat tugagandan keyin chaqirishgan. Shartnomang tugadi, dorini olib ketdi deyishgan. Keyin u bola nimaga sizlar chaqirmadinglar axir, dorini olib kelib qo'yganman desa, yo biz bilmaymiz, vaqtli kelishing kerak deyishgan. O'yin qilishyapti-da.
Nima qadisa buni dorisini olib tashab, bundan 10 so'm foyda qilishar ekanda buni dorisidan. O'zlari bitta dorini tiqishib boshqa dorini 200 so'm foyda qilishgan. 10 so'm yaxshimi 200 so'mmi? Shaxsiy manfaat. Ani bemor odamlarni o'lib ketishligi bilan qiziqtirmaydi. Ular tiqayotgan dorini xalqqa umuman o'sha kasalga foydasi yo'q. Bu bizda qonunni aylanib o'tish, suiiste'mol qilish. Yevropalarda bu gap yo'q. O'sha qonunga amal qilishlik, qonuniy jamiyat qurish hozirgi eng ziyoli jamiyat tepasida turgan odamlarning boshini qotiryapti. Qani shunaqa fidokor odamlar bo'lsak, faqat jamiyatni manfaatini o'ylasa, ko'rasiz, bizdagi potensial juda kuchli. Mendeleyev davriy sistemasidagi hamma modda bizda bor. Yaponiyada birortasi yo'q. Birortasi yo'q Yaponiyada. Lekin Yaponiya kuchli. Nima sababdan? Qonun ishlaydi u joyda. Qonun ishlaydi. Qonun ishlaganligi uchun jamiyat o'sha qonunga ko'ra kuchli, quvvatli jamiyatga aylanadi.